juda ko'pchilik obunachilarimiz Dilnoza opamiz nimaga videoga chiqmayapti deyishyapti. Dilnoza xonni chiqmayotganini sababi do'stlar, Dilnoza xonni unashtirilibdimi? Yigiti bor ekan, xullas qisqachimiz. Xolarida bugun 50 ta odam kelibdi-ku ishlashga. 7 ming men ham sharsiz endi shu xolani hurmati. 7 mingdan beraylik, tilaklaringizni. 6 ming ham emas, 7 mingdan beraymiz, beramiz. Tiyagarchidagi partizan. Tiyagar mayli, yopishtirmang. 7 mingdan beramiz. Şu uyda ko'rish uchun Amerika'dan mehmon keldi. Amerikalı mehmon oldida o'tiribdi hozir. Tushiramiz. Tushing qani shep. Mesimdan atajonlar, yeltamoqlardan atajonlar, yordam qilinglar. Do'stlar, mana sizlarga uyda ko'rinishi. Vapshe bu xolani uyimi, bu kimning uyi bu? Kosonni eng boy odamning uyimi. Aytishlari bo'yicha mishmishlarga qaraganda uyda oldi sariqqa bo'yalib shunaqa zo'r bo'libdi-ki Kosondagi eng chiroyli uylardan bittasi bo'libdi. Tayyormisizlar? Birgalikda ko'ramiz hozir uyda oldini. Xolamiz nimaga yo'q deganlar uchun bir yaqin qarindoshi o'tib qoptilar. Joylar jannatda bo'lsin, o'sha yerga ketgan xolamiz, shuning uchun xolamiz hozir bu yerda emas. Assalomu alaykum hammaga aziz do'stlar, aziz obunachilar, charchamayapsizlar, sog'omonmisizlar, sizlar bilan har doimgidek men Hasanman, sizlar Hasan Himmat YouTube kanalini tomosha qilyapsizlar aziz do'stlar. Bugun sizlar bilan 29-chi qismda ko'rishib turamiz, to'g'rimi? Gap, yo'q, men bolalarga gap. Qaranglar, men mashinaga bolalar, yosh bolalar tegmasin, maylimi? Bashirang, bo'lsa. Tirnab tashlayapti yosh bolalar, chizib tashlayapti. Xullas do'stlar, bugun sizlar bilan nima ishlar bo'lyapti? Ko'rsatib o'tamiz. Keyin juda ko'pchilik obunachilarimiz Dilnoza opamiz nimaga videoga chiqmayapti deyishyapti. Dilnoza xonni chiqmayotganini sababi do'stlar, Dilnoza xonni unashtirilibdimi? Yigiti bor ekan, xullas oldin sal urushib qolgan ekan, yana yarashib olishibdi. Xullas unashtirilgan ekan. Yoshlar baxtli bo'lishsin. Shuning uchun videoga chiqishmayapti unchalik, do'stlar. To'g'ri tushunasizlar. Xo'p, bu yoqda odamlar ko'pmi deyman rosa, ha? Assalomu alaykum. Alaykum. Hola, qandaysiz? Siz kimsiz? Qo'shnisimi, qarindoshimi? Yangasimisiz? Kelib xabar olib turingda. Ha, hozir keldim. Gap yo'q. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, xola? Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aziz o'g'lim? Rahmat. Charchamay kelyapsizlarmi? Yaxshimisizlar. Assalomu alaykum, Hasanjon o'g'limda. Obunachilari, hammalaringiz yaxshimisizlar? Charchamay yuribsizlarmi? Sanomonmisizlar? Mana bugun ishlar avjida. Allohga shukr, shuncha ish chiqib qoldi mana. Bo'lyapti, hammasi joyida, yaxshi. Hammasi joyida. Ishlar o'zingiz bo'lib yurasiz, nima ish qilasiz? Ishlar kelishaylik qani bir ustalar bilan. O'zingiz bo'lib tashlang, mana tualetdan bo'lib qoladi. Bu xona bo'lgan, kecha ko'rsatdik. Assalomu alaykum. Qandaysiz? Zo'rimiz charchamas. Xolarida bugun 50 ta odam kelibdi-ku ishlashga. Yo, assalomu alaykum, hormangizlar. Charchamayapsizlarmi? Bu xona ham o'zi bo'lib qolamiz deyman abidgacha, ha? Bu akani ishlashi bo'lsa bo'ladi. Abidgacha bu xonani ham bitganini sizlarga ko'rsatib o'tamiz, do'stlar. Xo'sh. Keyin xola, ko'rpacha, ko'rpachalar ham qilamiz yani. Ha, mana xola. Paxtadan kim olib keldi? Kim olib keldi? Eski paxtalarimizmi? Ha. Xola yangi ko'rpachalar qilar ekan. Xo'sh, keyin do'stlar, bo'yalgandan keyin tiyaga olib kelamiz chetiga. Tiyaga yopishtirib chiqamiz. Keyin yana ham chiroyli bo'ladi, do'stlar. 2 kunlarda o'zi eshik derazalarimiz ham tayyor bo'lib qoladi. Hojatxona, o'sha bitishi qiyin bo'layotgan hojatxona ishlari boshlanibdi yana. Ey, hormangizlar. Assalomu alaykum. Zo'rmisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat. O'z zo'rmisiz? Hormanglar. Charchamayapsizlarmi? Yaxshi.
Uz bu çıkıyor. Yani üstünü yapasam. Üstü yapıp ki, işte elan tıptaşısından hoşçakalın teyir bulaki. Uy kundan kunga numara iyi de çırayı açıp faizli bu para yaptı dostlar. Kana bu ya akça ustalar. Şikayet olacak kim ustalar da? Yine bir talaşamız mı? Uzlarız boyu birazdılar mı? Sağ olun, doğrusuz. Kim bilen yaplaşalımız? Öyle, usta var öyle. Usta bu bu. Boya edin ustalar. Uzlarız kılarsızlar mı? Hepsi işte bu işe. Bu yaş gerek, aklış gerek de. Bu yaş gerek, aklış gerek. Bu yaş gerek, aklış gerek. Uzu içkarlar ok, taşkarlar sarık kılmakçımızda. Karın. Sarı duzu ben önce çıkmaydı. Birinci taşkarlarım. Bitti oklarım. Kim? Siz mi? Kim? Ha? Siz, siz ne eti yaptık ya? Kim o usta? Rengini usulü yaptı bak. Bekak izin. İçkarı ok bulatı yaptı. Taşkarı sarı gibi bulatı. İçkarı ok bulatı. Taşkarı sarık bular. Tayyor rang olib kelamiz ha. Oldingi uyimizga shunaqa shkaturka ustidan sarık qilganimizda rang chiqmagan. 2-3 marta qilsak ham chiqmagan. Birinchi oq qilib, keyin sarı ursa yaxshi chiqarganda. O'zingiz qilib berasizmi? Necha pulga berasiz? 10 ming daga. 10 ming demas kelishtirib 5000 so'mdan qildiruv deydi. Endi 5000 bo'ladi. Ha? Endi 5000 bo'ladi. 5000 so'mdan qildiruv deydi. Ha, ya, bundan ham farq. Ha? 2 sloy, 3 sloydan qildiruvda. Evin sen ha 8000 dan berasiz deydi. Hm? Evin sen sloyga 8000 dan berasiz. Quramiz bittada chiqsa, bir sloy yuritadi. Altta. Bir sloy 8000 mi? Men de qilmam. Şimdi herkese ne yapayım ya? 2 sloyda 5000'e kıldır o dükkü. Yok, 2 sloyda 5000'e kıldır o dükkü. Şuna kıldır o dükkü. Kaçı uf giderdi ki bu 8000'e? Raynaş bu yaşta uzun 3-4 milyon uf giderdi mi ki? 3-4 milyon. Oklaşçı, içkarı. Aki. Ben ne yapıyorum? Aki. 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 Endi ko'chadagi narx shunaqadir. Kelishtirib xolaga qilib berasizmi? Sakizdan nima? Sakizdan nima? Endi bu ichkariga tutganiga 8000 dan berasiz. Ko'chada narx endi boshqacha bo'lishi mumkin. Endi bu oilaga to'g'risi biz 15 mingdan oramiz bizga. Biz yoki xolam o'zi qilmayapti-da. O'sha xalq bilan birlashib qilinyapti. Kelishtirib bersangiz savob bo'ladi-da. Qarang, obshi 5 mingdan ham o'tirmaymiz. Obshi 2 million beraylik, chotki qilib hammaga berib ketaylik. Bular kvadrat demangda 2 million beraylik. Kvadrat shunda 6 mingmi, 7 million tushadi. Sloydan ursangiz chiqadi. Ketgan joyi chiqarmasa olib, bo'lsa-kan yana qilishga o'xshaydi. 2 million beramiz, qilib bering.
Neçə kvadrat təxminən verə alasınızmı? 300 şkadovka bilan bir xilda, to'g'rimi? 350 chiqdi. 350 chiqdi. Shikoldagi avtomobil bilan to'la ketishi. Bu yerda shunday yerda. Patolog yopishib ketsa kerak. Nega patologchi ham yopishtirib ketaveradi? Tiyagani-ku, muammo joyi yo'q-da. 8000 demang. 6000 ham tushirganda. Ha? 8000 demang, bera olmaymiz-da, shuncha pul yo'q-da bizda. Aka, navoqlarim ham bizlar ham yordamga kech yo'lapti, sotib ketdi. Yetib yetmay shunaqa bo'lyapti-da ishlar, tushunasizmi? Shuning agar pul tayyor bo'lsa, tortishib o'tirmaymiz. Birdan ranglanib qolsin deyapmiz-da. Qabering 2 million yomon emas-ku. Hisobdamisiz siz ham? Xola mahallangizdan ekan. 6 mingdan qilib bering, 5 mingdan ham emas. 5 dan yuradi dekrasiya. Endi yuraveradi, o'sha 20 mingdan ham yuradi. Yordam 8000 tutgan avval yiksib edi. 8 demang, 6 mingdan beraylik. Siz hech narsa yo'qotmaysiz-da, faqat bir savobga ega bo'lasiz. 2 kun 3 kunda bo'lib tashlasangiz kerak, ha? Sakkiz demang, tiyaga kelsa tiyagalar yopishtirib berasiz. Bo'lmasa 7 mingdan beramiz. 7 mingdan beramiz. 8 ming tiyagasi chiqadi. 7 mingdan beramiz. Ha, 7 ming mensam tusharsiz endi shu xolani hurmati. 8 mingdan bering, tiyagalar yopishtirib beramiz. 6 ming ham emas, 7 mingdan beramiz, beramiz. Tiyagasi chiqadi, 8 ming. Tiyagan mayli yopishtirmang. 7 mingdan beramiz. Bo'ldimi? 8 demang endi mensam o'zi xolaga. Yordamingiz shu bo'ladi. Endi baribir qilinadi. 8 dan bera olmaymiz-da, 7 dan beramiz. Lekin 5 mingdan qildiruvdi. Bilmayman aka endi. 7 mingdan rozi bo'ling. Bering, 7 dan qilib bering, ya. Buncha qattiq ekansiz. Ha? Chalashlar nima ish bor? Chalash yo'q uradi. Abi endi kraska. Kraska qilayotganda u har doim chiqadi u narsalar. Hamma uyda ham chiqadi. Yo'q ketiladi. 7 mingdan beramiz. 8 dan bera olmaymiz-da, 8 dan u 8 dan juda qimmat bo'lib ketadi. Kimlar 800 ming bo'lib ketar ekanda. Hali bo'yoq olishimiz kerak. Necha million pul ketadi? 7 mingdan 2 million 450 ming bo'lar ekan. Sakkizdan 2,5 million beraylik. Qo'ying endi bu maqta odam. Yo'q-da, o'sha pulimiz bo'lsa qildiramiz-ku. Qadis. 7 mingdan ham matbuotdan tushyapti, 2,5 million bersak. Bo'ladimi? Qo'ying, 8 mingdan qildira olmaymiz-da, bo'lmasa. Boshqa usta gaplashib ko'ramiz. Endi obunachilar telefon qilishdi Buxorodan. Buxorodan telefon qilishdi ustalar. O'zimiz qilib beramiz. Besplatni deyishyapti-da, endi ularni sarson qilmaylik deyapti-da. Sayalam. 2,5 to'g'ri kelmaydim. Mayli bo'lmasa.
Xullas do'stlar, bizga usta kerak. Bo'yashga, oqlashga usta kerak do'stlar. Fayoz, qo'llaringni kelmaydimi? Bo'yash. Keladimi? O'zlaring olinglar, shu pulni qilib beringlar. Mana ustalar oldimizda ekan-ku, biz bilmayotgan ekanmiz. Xullas, xarajatlar juda ham ko'p, do'stlar. Xarajatlar juda ham ko'p. Bunisiga yetqsak, bunga yetmaydi, bunga yetqsak, bunga yetmaydi. Shuning uchun ustalar bilan talashishga majburmiz. Xolani uyini bitirib beraylik deb. Qulayni keladimi, bo'yash? A bo'ldi bo'lmasa, o'zlaring ertadan boshlanglar. O'zlaring olinglar shu pulni. Mana shu olib kelgan yetsa qilamiz. Lekin boshqa olib kela olmaymiz-da material. Shu yetadimi-ka? Yetadi. Hovuz deyapsanmi? Ha, hovuz chaqiradi. Yetsa qilib yuborursan hovuz. Hovuz mana 1 metr asfalt ortiqdi-da bulardan. 1 metr qolgan. 5 kvadrat ortiqchasi olganmiz. Reka ham ortiqchasi bilan olingan. Agar hovuz chiqarib hovuz chiqarish iloji bo'lsa, hovuz chiqarib olsangiz zo'r bo'ladi lekin. Shu ustalardan bir so'raylikchi. Bo'lmasa shu fayozlar qilib beraver, xola. Ha, shu jiyanlaringiz qilib beraver bo'lmasa. Oqlashlarini. Endi ustaga uncha pul berolmaymiz-da. U pulni shularga beraylik undan ko'ra. Qarang, mana bu yoqqa hovuz chiqarsa yetadimi? Bilmadim, yetmasa olib kelaman. Yetadigan bo'lsa chiqaring-da, lekin olib kela olmaymiz-da. Qiyinmi? Mana shuni mustaqil bepa xali yapdim. Agar chiqara olaman, tushunmay yetkazib desangiz, chiqarib ketding. Agar chiqmasa shart emas, tekis qaramay qilavering. Chunki hozir boshqa material olishga imkonimiz yo'q. Keyin do'stlar, kecha kommentariyada 90% kishi darvoza qo'yamiz, darvoza qo'yib bering deyishibdi. Nima deysizlar? Yordam qilsalaring, darvoza qo'yib beramiz, lekin oddiy gap bilan, kommentariya bilan darvoza qo'ya olmaymiz. Moddiy tomonlama bizga yordam kerak bo'ladi. 5 million so'm pul yig'ishimiz kerak uning uchun. Uning uchun har bir ko'rib turgan kishi shunchaki bee'tibor bo'lmasdan, shunchaki faqat darvoza qo'yib beraylik deb yozib qo'ymasdan yordam qilish kerak. 5000, 10000 so'mdan bo'lsa ham har bir kishi yordam qilsa, biz darvozani olib qo'ya olamiz shu yerga do'stlar. Shuning uchun kelinglar yordam qilaylik, qo'ldan kelgancha mana kartalar qo'yilgan ekranda bemalol yordam qilsanglar bo'ladi. Har bittamiz do'stlar, har bittamiz videoni shunchaki ko'rib o'tib ketmaylik. Xolaga shu darvozasini qo'yib bermoqchi bo'lsak, har bittamiz yordam qilaylik. Xudo xolasa o'sha darvozani puli yig'ilsa, shunda olib kelamiz, xolaga darvozasini ham qo'yib beramiz. Qo'ldan kelgancha yordam qilib turasizlar darvozaga. Patolog ishlari bo'lyapti, hojatxona ishlari bo'lyapti. Xudo xolasa mana shu bolalar bo'yab ham beramiz deyishyapti. Gap yo'q. Ertagami endi o'sha ahak olib kelamiz, o'sha ranglarni olib kelamiz, boshlanadi ishlar. 30 kilo ahak ketadi, 30 kilo ham yetmaydi. Katta joyda, katta joy, lekin ko'p ketadi. Anchagina pul ketadi. Videoga like'larni bosamiz va kuzatishda davom etamiz. Thank you.
Az dostlar, daha çok geldik. Razı buldular ve biz işlerde başla vardık. Dolayısıyla hazır biz ahaklar hop geldik. Şimdi bir anda akılarımız ahak işlerini başlaşadı. Biz bu sefer barıp bu sefer rengini hop gelemiz. Karşıya barıp renglerini hop gelemiz. Onun geçe burada akılar uzun ahakta vurup duruşadı. Xullas 2-3 günde uyudu bu yolgen halatı diyem. Tayyor bo'lgan holatini ko'ramiz do'stlar. Ketdik bo'lmasa, olib kelaveramiz, ha? Aziz do'stlar, ranglarimiz keldi. Mana shu rangni oldik. Sariq rang. Yaqinroqdan ko'rsatib operator. Sariq rangdan bo'ldi. Endi mana bu devorga surtilgandek bilinadi yana ham. Shuni oldik va keyin kraska oldik do'stlar. Kraska bu eşik derazalarini mana girdiga qizil qilib chizib beraman dedi mana akamiz. Xudo xolasa u yana ham uyda chiroyini ochadi do'stlar. Oxir mana do'stlar, yoshlar nima deydi? Kelajak yoshlarniki deydi-ku mana. Qo'ymang. Bo'ldi. Endi boshlashadi, xudo xolasa bugun mana ko'cha tomonni polni bitqazamiz. Ko'cha tomonni bo'lib tashlaymiz bugun deyishyapti. Bo'lishsa sizlarga ko'rsatamiz. Qanaqa bo'lyapti? Qanaqa ko'rinishda bo'ladi? Ko'ramiz do'stlar. A? Pol ne yetadigan qilib olib keldik. Yetadigan qilib olib keldik do'stlar. Bu yoqdagi ishlar nima bo'lyapti? Mana yarim bo'pti o'zi. Yarim bo'pti. Gap yo'q, ustakaga gap yo'q olganda. Ko'p maqtamanglar, ko'z tegib qoladi deyapti ustaka. Xona ham bitib qoladi, xudo xolasa 2-3 soatda. Keyin sizlarga tayyor bo'lgan holatda yana ko'rsatamiz. Xola, uyingiz chiroyli bo'lyapti-ku, ha? Ehe. Alloh razı bo'lsin, mana chiroyli bo'ldi. Xudoga shukr, hamma narsa joy-joyiga bo'lyapti mana bugun. Ertaga bo'lsa hasharchilar ko'payib qoladi. Kecha to'y charchog'i bo'lganda shuning uchun kelishdim. Aşağıda köpe... Aşağıda sular akıyor atıp tümara. Nasıl bu? Buradan ki... Final geçeyik yalnız. Final geçeyik uleyik aslında. Avuu, odamla kesek hem güller. Bastırmaydık akılamızı. Bana gül çekem çırağılık bir abiler. Böyle bu. Cöyler taklaya vazir et yap gül akı bir kendimizde yaptılar. O'z tekis bo'lib qopdik atroflar ham, ha? O'zbeklarni tekislatib, tamam hozir o'zlari bosh bo'lib mana qilyaptilar. Jon akam bosh bo'lib, hammani bugun hasharga chaqirib, hali yana kelishadi yerda. Kundan kunga chiroyli bo'lib boryapti. Ertaga bundan ham chiroyli bo'ladi uyni ko'rinishi. Xudo xolasa mana bugun shu oldi tomonini bo'lib tashlashsa, ko'rsatamiz sizlarga qanaqa chiqqanini. Shunaqa gaplar do'stlar. Videoga like'larni bosib, kuzatishda davom etamiz. Kanalda yangi bo'lganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Qani finalgacha obunachilar sonini 250 ming ta qila olamizmi yo'qmi? Bitta podeshka qilinglar. Obuna bo'lmasdan kuzatayotganlar ekran pastidagi obuna bo'lish podpisatsiya tugmasini shuna bosib qo'ysanglar va qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, xudo xolasa podpischilarimiz 250 ming ta qilsak, qanchalik safimiz kengaysa, shunchalik mana shunaqa ishlarni qilishimiz oson bo'ladi do'stlar. Podeshkada bo'lamiz va kuzatishda davom etamiz. Rizqim topay deya uzoqda yurgan, mehnatdan qochmagan. Hodirlar yuragi vatan deb
urib turgan uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar yuragi vatan deb urib turgan uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar onasin otasin diydorin qumsa yot yilda yorini so'zlarin eslab har kuni o'tkazar ketmoqni qumsab uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar har kuni o'tkazar ketmoqni qumsab uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar Qora ko'z bolasin dada deb yig'lar qo'lida bir qadoq rizq olib qaytar uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar qo'lida bir qadoq rizq olib qaytar uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar musofirlik yozilgan taqdirning ishi hayot ming jumboqdir o'tmaydi tishi bag'riga bosgudek do'stu tanishin uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar adolat aytar cho'ntagi to'lib hammaga sovg'a salomlar olib yurtiga qaytsinlar baxtiyor bo'lib uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar yurtiga qaytsinlar baxtiyor bo'lib uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan musofirlar uyini sog'ingan Çalkalımını kandırır Piyaladan su içtin Ay güzelim yerinden Bir piyala su içir Lebin digen yerinden Piyaladan su içtin Ay güzelim yerinden Bir piyala su içir Lebin digen yerinden Güzelim yerinden Bir piyala su içir Lebin digen yerinden Piyaladan su içtin Ay güzelim yerinden
kıyaslap hiç kalmadı kendisi. Meyvelere kıyaslap kalmadı hiç kendisi. Ey Allah'ım Hudayım'nı bir sevikli bendesi. Ey Allah'ım Hudayım'nı bir sevikli bendesi. Ayal könlü pakize, vafadardır o bize. Sizler varsız bu dünya, güzel görüner güzel. Ayal könlü pakize, vafadardır o bize. Sizler bilen bu dünya, güya ki bir mucize. Her sözü edep ikramlı özü baldan şirin her sözü. Azar dermen künlüne gülüp dursun gül yüzü. Azar dermen künlüne gülüp dursun gül yüzü. Hayal künlü pakize vafadardır o güzel. Sizler varsız bu dünya güzel görüner güzel. Hayal künlü pakize vafadardır o bize. Sizler bilen bu dünya güya ki bir mucize. Künlünde kalmaydı sıra arman. Bir çilmeyip gülseniz yüreğe bular derman. Kuvandık mı künlünde kalmaydı sıra arman. Hayal künlü pakize vafadardır o bize. Sizler varsız bu dünya güzel görüner güzel. Hayal künlü pakize vafadardır o bize. Sizler bilen bu dünya güya ki bir mucize. Sizler bilen bu dünya güya ki bir mucize. Evvel baştan Hudayımdan devlet gerektir yigite. Yıkılganda süyemek medet gerektir yigite. Medet gerektir yigite.
Do'stlar, biz xolani uyiga yana bir bor keldik. O'zi ertalab kelib ketdim. Kechki payt hozir yana kelyapman. Ertalab 30 kilo ohak olib keldik, yetmay qopti. Hozir yana 20 kilo olib keldik. Biz 20 kiloni tushirib olamiz va do'stlar, mashinada Amerikadan kelgan sirli mehmon bor. Ol. 20 kiloni shunda olib boraver. Uyda sizlarga hozir ko'rinishini borganda ko'rsataman. Hayron qolasizlar. Şu uyuydu koruş için Amerika'dan mehmon geldi. Amerikalı mehmon aldı da oturup da hazır. Çırağımız. Çünkü kanışıp gap yok, gap buluşu mümkün. Mas. Kandayız, zor musunuz? Hello. Hello. Gap buluşu mümkün. Mas. İngilizce'ni bilmeyim ben. Yani İngilizce'de gaplaş olmayayım ben şunun için. Kanday işler zor mu? Zor mu? Ay gap yo mana o'zbekchani ham bilar ekan. Ismingiz nima? Ibrohimbek. Ibrohimbek. O'zbekcha ism qo'yilgan ekan. Gap bo'lishi mumkin emas. Bugun qo'shiq aytib berasizmi bizga? Ha. Qo'shiq aytib berasizmi? Mikrofonni ushlab bitta qo'shiq aytib bering qani obunachilarga. Mesimdan atajonlar, yetamaslardan atajonlar, yordam qilinglar, ta'min omini. Kameraga olmanga deyapti do'stlar. Ha? Pul beraymiz. Ha. Pul ham beraymiz. Ha. Aytdimlarki pul beraman. Mana senga 1000 so'm emas, 2000 beraman, maylimi? Aga, bo'lishi mumkin emas. Aziz do'stlar, opki achkini ber. Op, ya, op ketib qolma yana. Xullas do'stlar, mana sizlarga uyni ko'rinishi. Ey, vapshe bu xolani uyimi bu, kimning uyi bu? Kosonni eng boy odamning uyimi. Gap bo'lishi mumkin emas. Bitta baho beringlar qani do'stlar. Uy bir kunda ochilib ketar ekanda shunaqa ranglasa. Uyni oldini hali ko'rganim yo'q. Aytishlari bo'yicha mishmishlarga qaraganda uyni oldi sariqqa bo'yalib shunaqa zo'r bo'libdi-ki Kosondagi eng chiroyli uylardan bittasi bo'pti. Tayyormisizlar? Birgalikda ko'ramiz hozir uyni oldini. Hayajonda, hayajonda. Ha, birinchi aytib o'taylik. Men bu mehmonxona ham bo'ldim aka. Bo'ldim. Gap, usta aka gap bo'lishi mumkin emas ekanda, lekin. Usta aka mehmonxonani ham bo'pti, shartdi. Kechgacha hali men darvozaxonani ham bo'laman deydi. Ertaga tugataman deyapti ishni. Ertaga tugar ekan. Qani, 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 qani. Voy dod. Degan joydan bo'pti lekin do'stlar. Hozir sariqqa bo'yalibdi. Endi rangi sekin chiqadi-da uni. Rangi sekin chiqadi. Hozir sariq kameraga bilinyaptimi yo'qmi? Hozir mana hoshiyasi qizilga bo'yalyapti. Usta akamiz qizilga bo'yavoraylik, chiroyliroq chiqadi deb maslahat bergandan keyin qizil rang ham olib keluvdik. Eshik va derazalarni o'sha hoshiyasi endi qizil rangga bo'yalyapti. Chiroyli chiqargan lekin. Endi usta akamiz travertin qilar ekanda o'zi. Shuning uchun mana shu shunaqa chiroyliroq chiqsa, mana shunaqa qo'shimchalar qilaylik deb bir ana maslahat berdi-da. Bu yerda hojatxona bo'pti o'zi. Hojatxona ham tayyor bo'pti. Mana bit qalin qilib qo'yildimi? Ha. Setkalar tashlandi-da. Bu turbasining joyimi? Ha. Endi ertaga bitta g'ishni terib tashlasalaring. Bu yoqqachami? Sement yetadimi? Bo'ldi, sement yetsa bu yoqqacha ham stajga qilib yuborish kerak. Zo'r bular. Shag'al ko'p, shag'alni ishlatish kerak. Hojatxona ham uzoqlasa bitsayapti do'stlar. Uyni rangini endi ertaga sizlarga mana bu rangi yana ham yaxshiroq chiqqandan keyin ko'rsatamiz. Yomon chiroyli bo'pti lekin bu yoqdan ham uzoqdan qarasa. Ha? Darvozaxona tomon ham bo'lsa kerak menimcha. Mana bu darvozaxona ham ichkari ham sariqqa bo'yaladi. Faqat xonalarni ichi oq rangda bo'lib qoladi. Yorug'roq bo'lishi uchun. Xo'p do'stlar, bugungi videomiz shunaqa bo'ldi. Xolamiz nimaga yo'q deganlar uchun bir yaqin qarindosh o'tib qoptilar. Joylar jannatda bo'lsin, o'sha yerga ketgan xolamiz, shuning uchun xolamiz hozir bu yerda emas. Bugungi videomiz shunaqa bo'ldi. Ishlarimiz davom etyapti.
videolarni qo'llab-quvvatlab, like'larni bosib turamiz. O'sha finalgacha obunachilar sonini 250 mingtaga yetkazib qo'yaylik. Kanalimizda yangi bo'lganlar, ekrani pastidagi podpisatsiya qizil obuna bo'lish tugmasi bor, o'shani bitta bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, xudolasa 250 mingta bo'lamiz finalgacha. Va do'stlar, o'sha darvozaga ko'pchilik yordam beramiz deyshyapti. Qani bitta podeshka qilib yuboringlar, o'sha darvozani ham qo'yaylik, o'sha kerakli pullarni yig'ib olib 5 million so'mni xudo xolasa yig'ib tashlaymiz. Kuniga videolarimizni 70 ming, 80 ming kishi ko'radi. Har bir kishi bee'tibor bo'lmasa bemalol yig'ib tashlaymiz, lekin juda ko'pchilik yordam qilmasdan shunchaki videolarimizni tomosha qilyapti. Qo'ldan kelgancha O'zbekistondagilar 5 ming, 10 ming so'mdan tashlasanglar ham, Rossiyadagilar 100 rubl, 200 rubldan tashlasanglar ham oz-ozdan yig'ilib o'sha summa yig'iladi do'stlar. Shuning uchun bee'tibor bo'lmaylik. O'sha darvozalarni ham darvozani ham qo'yib beraylik. Mana shu uy chiroyli bo'lib, hamma narsa chotki joy-joyida bo'lyapti. Bitta darvoza kamlik qilyapti do'stlar. Bitta qo'llab-quvvatlab yuborasizlar endi. Xudo xolasa videolarimizni ertaga davom ettiramiz. Shu bilan 29-qism o'z nihoyasiga yetdi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ertangi videoda ko'rishamiz.